Mana men basharasi yo'qmayapti menga. Mana buni bir oy bo'ldi kiyganim, yetadi shuncha kiyganim. Yangi tapchika. O, razmerim ekan. Bo'ldi. Bu meniki. Remont yili tugagan bo'lsa, yig'ishtirib qo'ymaysizlarmi men bu qumni? Qo'shni remont yili tugadi, bu qum ortib qoldimi? Ha, ortib qoldi. Anas qarang, qum olib keldim. Zebo, biz domda turamiz. Naqdi balkonni bir chekkasiga to'kib qo'yamiz, turadi. Yur qizim, senga kiyim olib beraman. Hozir настроением yo'q, keyingi safar boraman, o'zingizlar keturinglar. Zebo, kasalsanda, sog'lom bo'lganingda kiyim magazinga borardim, kiyim olib bergani. Ketdik, men soppa solman. Bunaqa imkoniyat xalfam bo'lmaydi, bitta aytib qolganingizda oldirib oling. Mana ko'ryapsan, havo kundan kunga sovib ketyapti. Indinimni обязательно kiyinish kerak. Nimaga? Chunki indinimda keng assortimentdagi, premium sifatdagi kuzgi va qishki kiyimlar bor. Pidjaklarni qarang, vashshe zo'rlari kelibdi. Mana bu svetshotlarni qara, zo'r-a? Men bilan menga rosa yoqdi, siz ularni oling, men bilan olaman. Mana bu doyka вообще yoqdi lekin. Biz hozir Qo'yliqdagi Komps filialidamiz, lekin boshqa filiallarga borib ham olsang bo'ladi. Uf, yeyishga olmadan boshqa hech narsa yo'q ekan. Olmani po'chog'i.